Mana shu onlayn ishimizda mana tavsiya qilyapmiz fuqarolarimizni yaxshi yashashi uchun. Xohish o'zlaringda, kim qo'shiladi, kim qo'shilmaydi, o'zingiz hal qilasiz, majburiy emas. Mana o'zim aytaman, Muzrabot tumanidan, Machaylardan Jamshid To'raboyev, Gulnoz Ro'zmetovani qizi Shahnoza, Jambo'latova Zaynab opa Qozog'istondan, ahamiyat beramiz. Qoraqalpoqdan Rajabova Mehribon opa, u kishini o'g'illari, xudo xohlasa, bugun 15 yanvar 2026 yil, bugun xudo xohlasa registratsiyadan o'tkazsak, ertaga barcha ishlarni yakunlaymiz. 16 yanvar 2026 yil bo'ladi. O'rozbayev Samandar. Mana, hurmatli mahalladoshlar, vatandoshlar, qaysi davlatda yashashingizdan qat'iy nazar qo'shilish huquqiga egasiz. Kimga qiziq bo'lsa, Akmal Jumayev Telegram kanaliga bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Telefon raqamini ham aytib o'taman: +99 8 99 775 11 81 telefon raqamlariga kimga onlayn daromad topish qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar.